Xo'p, meni kuzatuvchilarim juda ham yaxshi bilishadi. Men nafaqat huquq sohasida advokatlik faoliyati, bundan tashqari siyosiy tahlillar bilan ham shug'ullanaman. Bu ikkinchi yo'nalishim, ya'ni siyosiy tahlilchiman. Yaqinda Robert Kaplanni Geografiya qasosi asarini o'zbek tiliga tarjima qilib tugatdik va muallifdan tarjima huquqini oldik. May oyida, xudo xolisa, kitobxonlarga buni yetkazamiz. Hozir nashriyotda dizayn va boshqa ishlar davom etmoqda. Endi siyosatga qiziqadiganlar juda yaxshi bilishadi. Men siyosiy tahlillar, xalqaro munosabatlar, umuman tahlillar borasida alohida Telegramda kanalim bor. Bemalol o'tib obuna bo'lishingiz mumkin. Agar sizga qiziq bo'lsa, u yerda fundamental tahlillarimni, munosabatlarimni, bo'layotgan voqea hodisalarga, qonunlarga, umuman xalqaro munosabatlarda bo'layotgan voqealarga fikrlarimni, tahlillerimni berib boraman. Bundan tashqari biz o'sha yuqorida aytib o'tgan asarni tarjima qilishdan keyin bitta xulosaga keldim. Ya'ni siyosatga qiziquvchilar juda yaxshi bilishadi. Siyosatda davlatning rivojlanishi, iqtisodiyoti, umuman qabul qiladigan qarorlari xalqaro munosabatlarda ikkita maktab mavjud. Bular birinchisi insionalizm maktabi, ikkinchisi geografik determinizm maktabi. Xo'p, bu nima degani? Insionalizm degani davlatning rivojlanishida, iqtisodiyotida undagi institutlarning qanchalik rivojlanishi, qanchalik faoliyat yuritishiga bog'liq degan g'oyani ilgari suradi. Agar mamlakatlar tanazzuli degan kitob o'qigan bo'lsangiz, bu sizga juda ham tanish holat. Endi geografik deterministlar nima deydi? Davlatda qanchalik institutlar bo'lishiga qaramasdan, uni geografik joylashuvi, uni taqdirini belgilaydi. Ya'ni iqtisodiyotini rivojlanishi, aholisining farovonligini geografik joylashuvi belgilaydi degan g'oyani ilgari surishadi. Biz Substack'da geosiyosiy determinant degan sahifa ochdim va u yerda geografik determinizm maktabini maqolalari, tahlillari, kitoblari haqida yozib boraman. Undan tashqari o'zimning shaxsiy esselarimni ham, ya'ni geografik determinizmga bog'liq esselarimni ham o'sha yerda o'qishingiz mumkin. Albatta o'tib obuna bo'ling agar sizga shu yo'nalish qiziq bo'lsa. U yerda biz akademik, ilmiy darajada maqollar va fikrlarni, fundamental g'oyalarni berishga harakat qilamiz va biz u yerda chatlar ham tashkil qilishimiz mumkin. Aynan mana shu geografik determinizmga qiziqqanlar uchun alohida suhbatlar ham o'tkazib boramiz.